ilk yani Sauda yuklashgan. Tanga turkiy tamg'a so'zdan olingan bo'lib, maxsus ramzlar tushirilgan va ma'lum og'irlikka hamda qiymatga ega bo'lgan metaldan yasalgan pul. Arxeolog olimlar tanga dastlab miloddan avvalgi 8-7 asrlarda Lidiya davlatida paydo bo'lganligini aniqlaganlar. Bu esa insoniyat tarixida juda katta kashfiyot bo'ldi. Hududimizda milliy tangalar yoki umuman aynan Markaziy Osiyo, O'rta Osiyoning mahalliy sulolalarning tangalari qachon paydo bo'ldi? Ular ham o'sha Xitoy yoki Lidiya Kichik Osiyo tangalari bilan tenglasha oladimi degan savollar tug'ilishi tabiiy. Ulardan biroz keyinroq bo'lsa ham, ya'ni Yunonlar davri, ya'ni Ahamoniylar davrida biroz tanga muomlasiga o'tgan bo'lsa mintaqamizda, endi miloddan oldingi Aleksandr bir Makedonskiyning kirib kelishi bilan Yunonlar bilan birga ularga xos tanga zarbi ham kirib keldi. Ularning tangalarida endi hukmdor boshi tasvirlangan, ismi yozilgan, ramziy belgilar qo'yilgan. Hatto miloddan oldingi 4-2 asrlarda mahalliy davlat desa ham bo'la oladigan Yunonlar va Baktriyaliklarni aralashmasidan bir paydo bo'lgan bir sulola bor edi. Yunonliklar bu yerda kelib, Baktriyada turib, mintaqada o'zi davlatini qurdi. Bu Yunon Baktriya davlati, Salavkiylar davlati ham deb yuritiladi. Ularning 5-6 hukmdori o'zining nomlarida, masalan, Diadot, Diadem degan grekcha nomlar bilan tangalar qildi. Hattoki o'zlarini Aleksandr Makedonskiy qisqa muddatga kelib ketgan bo'lsa ham, o'z ilk tangalarida Aleksandr Makedonskiyning boshi tasvirlangan tangalarni aynan bizni hududimizda zarb qildi. Hatto ayrim tangalarda Aleksandr Makedonskiyning boshiga kiygan bosh kiyim arslon tasvirida bo'lgan, ya'ni o'sha arslon boshi, arslonning qiyofasi uning bosh kiyimi sifatida berilgan. Bu bilan bu yerda ham yana o'sha tanganing faqatgina iqtisodiy aloqalar, savdo sotiqlarda qo'llaniladigan bir buyum narsa emas, endi hokimiyatga da'vo qilgan, ya'ni hukmdorlarning hokimiyatini qonuniyligini ko'rsatadigan, ya'ni bir huquqiy bir nimaga aylandi. Ya'ni qaysi bir davlatda, qaysi bir siyosiy uyushmada agar tangalar bostirilgan bo'lsa, albatta o'sha davlatni, siyosiy uyushmani boshqargan odamning ismi, unvoni yoki sulola nomi yoki boshqargan davlatining nomi ko'rina boshlaydi. Endi har bir hukmdor tanganing bir tomoniga o'zining tasviri tushirilsa, o'zining ismi yozilib, orqa tomonda esa o'sha hukmdorning homiy xudosi tasvirlangan. Makedoniyalik Aleksandr
o'z tangasiga, aversiga o'zining bosh qismi byusti yon tomonga qarab turgan tasvir bo'lsa, yosh yigit timsoli orqa tomonda esa uning xomiy xudosi Zevs taxtda o'tirgan holda tushirilgan tasvir mavjud. Umuman olganda Yunon Baktriya tangalari san'at namunalaridir-da ulardan. Ularga qarab turib biz ham tarixiy ma'lumotlar, etnografik ma'lumotlar, antropologik ma'lumotlar, epigrafik ma'lumotlar, lingvistik ma'lumotlar olishimiz mumkin bu tangalardan. Ya'niki, xalq e'tiqodi, diniy ma'lumotlar. O'sha vaqtda asosan qaysi hukmdor qaysi ilohni o'zini xomiysi deb bilgan. Yunon Baktriya podshohlari davrida har bir hukmdor o'zini alohida xomiysi bo'lgan. Kimdir boshqa xudoga, kimdir Zevsga, kimdir boshqaga, ma'budalarga xomiy sifatida zarf qildirgan. Poseidonga kimdir masalan, olishimiz mumkinki, Evkratit. Evkratit degan hukmdori bor. O'zini xomiy sifatida asosan tangasining orqa tomonida Akuka diaskurlarni zarb ettirgan. Akuka diaskurlar, masalan, qalpoqchalari, kichik tangalarda, kichik kumush tangalarda yoki birga otda ketayotgan Akuka diaskurlar nayzali holda, keyinchalik boshqa hukmdorlarda ham masalan Geliokol tangalarda umuman boshqa iloh o'rin egallaydi. Va bu yerda albatta Yunon tilida yozuvlar, Yunon yozuvlari uchraydi. Xudoning nomi va hukmdorning nomi bu yerda uchraydi. Qadimgi ajdodlarimiz tanga zarb etishni nihoyatda yuqori rivojlanish bosqichiga ko'targanlar. Ayniqsa, Yunon Baktriya tanga zarb etish san'ati e'tiborga loyiqdir. Yunon Baktriya tangalarida tasvirlangan shoh va ma'budlar suratlarining o'zi bir san'at asari. Yunon Baktriya davrida kumush tangalar, ya'ni turli xil kumush tangalarning turlari bor Yunon tillarida. Masalan, katta tangalar tetradrahma, drahma, keyinchalik xalqlar, misxalqlar. Bu muomalada aholiga qulaylik tug'dirish uchun kumush tanga katta, kichik yoki undan ham o'zini ekvivalenti pastroq bo'lgan mis tangalar zarf qilina boshlaydi. Keyinchalik masalan, O'rta Osiyoda o'rta asrlar kelib 8-chi, 9-chi, 10-chi, 11-chi, 12-chi asrlarda zarb qilingan tangalarda ayrim hollarda biz mis, kumush tangalarni ko'rishimiz mumkin. Masalan, bu yerda oltin tangalar dinor, kumushlar dirham, fulus yoki fals deb atalgan mislar. Bu davrga kelib ayrim shunday hollar ham uchraydiki, mis tanganing ustiga kumush suvi yugurtiriladi va dirham deb muomalaga kiritiladi. Tariximizda aynan mana shu 9-chi, 10-chi asrlarga, 10-chi asrlarga shu boshlanadi. O'rta Osiyoda kumush inqirozi degan narsa bor. Bu nimadan dalolat beradiki, kumush tangalar ishlab chiqarishda kumush kamayib ketganligi tufayli endi hukmdorlar majbur bo'lyaptiki, kumush bilan misni aralashtirib kumush tanga chiqaryapti. Hattoki Samarqandda shunday tangalar topilganki, o'zi mis tanga, lekin o'sha mis tanga ko'rinib turibdi mis tangaga, lekin mis tangaga yozib qo'yibdi, bu Hizal dirham yoki bu dirham Samarqandda zarb qilingan, Samarqand va uning atrofida buni kim dirham sifatida, ya'niki kumush tanga sifatida qabul qilmasa, qo'li kesiladi yoki jazolanadi deb yozilgan tangalar ham fanda aniqlangan, ko'plab olimlar tomonidan o'qib biz aniqlab berilgan. Tanganing turlari ham nihoyatda ko'p. Bizga asosan Xitoydan kirib keladi Sog'diyonaga, o'rtasi to'rtburchak tarzda teshik bo'lgan, ip o'tkazib yurish uchun mo'ljallangan tangalar. Keyin Sog'diyonada ham shunday o'shovlar zarb qilina boshlanadi tahlildan. Tangalar odatda yumaloq bo'ladi deb ko'pchilik fikrlaydi, yo'q. Aynan Yunon Baktriya davr tangalarida, miloddan avval 2-chi asrlarda zarb qilingan tangalarda biz muzeyimizda ham mavjud to'rtburchak shaklda tangalarni ham ko'plab uchratishimiz mumkin. Bu tanga shakli har xil bo'lgan. Yumaloq degan fikrda qolish kerak emas davrda. Insoniyat tarixini o'rganishda tangalarning ahamiyati katta, chunki ulardan olinadigan ma'lumotlar ko'p qirrali sanaladi. Xususan tangalar siyosiy, iqtisodiy, til, savdo, diniy e'tiqod, xalqaro aloqalar vujudga kelishi bilan bog'liq bo'lgan bir qancha ma'lumotlarni bilishda moddiy manbalar ichida o'z o'rniga ega sanaladi. Tangalar bo'lib o'tgan tarixiy voqealar davrini, qanday shohlar hukmronlik qilib o'tganligini, ular qancha vaqt mobaynida yurtni boshqarganligini, davlat chegaralarini aniqlashda, aholining iqtisodiy turmush darajasini o'rganishda ham katta ahamiyatga ega.
ilk milli tangalarımız diye oladık. To'liq bir inson tasvirini ko'ramiz. Vima Katfizda olishimiz mumkin. Vima Katfiz tangalarda asosan Yunon tangalaridan chetga chiqib, hattoki bu yerda hind ilohlarini ham o'ziga homiy sifatida ko'rib, tangalarni zarf ettirganini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda yozuv turlari ham o'zgaradi. Shu vaqtgacha masalan Yunoncha yozuvlardan foydalanilgan bo'lsa, qadimgi Baqtircha yozuvlardan foydalanilgan bo'lsa, endi hind yozuvlari ham Kuşan podşahlar tengelerde uçura başlaydı. Bu ne demek? Kuşan podşahlar Hindistan'ı bir kısmını istila etken, ya ki zapt etken ve o şehirde ahalısını özüge celp etmiş için, ahalısı özüge hayra haklılık uyguladığı için, bunların hudaları, mesela Hintler için mukaddes huda Shiva. Onun yerde timsoli Buqannani. O şehirde sigir aldı, mukaddes sigir aldı. Özüge turgan halde zarf ettirişi. Bu Hinduizm'ge. E'tiqod qilayotgan xalq uchun qandaydir bir o'sha hukmdorga xayrixohlik nuqtai nazaridan va hind qadimgi hind yozuvlari ham bu mahalliy aholiga singishib ketish natijasida bo'lgan. Mana bu lingvistik ma'lumotlar, epigrafik ma'lumotlar bo'lishi mumkin. Kushan podshohlarida yana bu davrda yana noma'lum podshoh degan tanga bor. Ya'ni biz Soter Megas degan tangani uchratamiz. Bu qadimgi Baqtriya hududida, bugungi Baqtriya hududida juda ko'p uchraydi, qolgan joylarda sal kamroq. Soter Megas bu yunonchadan tarjima qilganimizda boya aytganimdek, muqaddas xaloskor degan. Lekin bu Soter Megas bu ham o'ng tomonda otda ketayotgan hukmdor, qo'lda tabar ushlab, ortida esa iloh, qo'lda tayoqcha ushlagan ilohning bosh qismi turibdi. Ko'pchilik bu hukmdor asli Kushonlardanmi, yo'qmi, bugungi kunda ham ko'plab tortishuvlar ketyapti.
tamgalar var. Tamgalar demek. Tamgalar bu devletlerin her bir sulalanın, her bir başkarı sulalasının, devletinin hükümdarlığının özünün bir devletçilik belgesi, gerb deyip aysa ham oladı. Gerbge okşap gittirdiğinde bir ramzi belge. Onlar da işte kuşan tangilerinin hamması da hükümdar tasvirinin yanında elbette tangilerin arkası da yakının yanında tamganın tasvirini kuramız. Bu tamgalar işte Moğolistan'da, Altay'da, Şarkı Türkistan, Yedisu'da Türkiye halkları işletken tamgalar geçirdiğim okşap gittirdi. Belki onlar Türkiye'lerle doğrudan doğru alakası bu meseleyi mümkün. Çünkü şimdi kuşanların hali geçe tılı gelip çıkışını anık ayda olmayımız. Lekin unvanlarda, ayrım isimlerde tamgalarına karıp ularning davlati shakllanishida boshqaruvchi toifasini bir qismini o'sha turkiylar tashkil qilgan degan fikrlar aytib kelinar edi yozma manbalarga tayanib. Endi aynan tangalardagi belgilarga qarab ham bu fikr bu qarash ancha-muncha o'zini isbotini topyapti. Kushonlar tangalari endi qiziq tomoni grek baxtriya tangalarini ham endi 10 grammgacha bo'lganlari bor. 2 grammdan 4 gram shu oralig'ida yoki ko'lami ham bir 5-6 santimetrelik numada bugün halin tengeler bu sayede kuşanlardaki onlarda iki bara var ağır, iki bara var katta ya ki tasvirler burtup görünüp durgen bir aynen misten kılığını yaptı. Altın tengeler yan var. Altın tenge, kumuş tengeler hem zarpılı yaptı kuşanlar. Bu da orada bir tane geldi. Memleketimiz o Orta Asya'da cüdeyim tengeler kurup topla. Aynısı bana şu Canubi Uzbekistan'dan, Şimali Afganistan, Canubi Tacikistan'dan ko'pchiligini kushon tangalar tashkil qiladi. Undan keyingi sulolalar tangalar bilan solishtirgan taqdirimizda ham kushonlarning ko'proq bo'ladi. Buning sababi kushonlar endi juda katta bir saltanatga aylangandan keyin bir tomon Hindiston shimolini olyapti, bir tomondan Ironing Xuroson qismlarini Afg'oniston to'liq kushonlar qo'liga o'tyapti. Iqtisod juda ham rivojlanib ketyapti. Ular Orta Osiyo bilan, Misr bilan yoki Oltoy bilan yoki o'sha Volga bo'yi bilan ham savdo sotiqni olib boryapti. Natijada endi tangalar ko'proq bostirishga, ko'proq muomalada metaldan foydalanishga ehtiyoj tug'ilyapti. Kushon davlati buni bilgan, buni anglagan holda mana shunaqa tangalar zarb qildiryapti-da. O'tgan asrning boshlari 90-chi yillarda Rabotakdan Kushon podshohlar sulolasi genealogiyasi yozilgan bitiklar topildi. Lingvistik ma'lumotlar tahlil qilib ko'rilganda u yerda Kushon podshohlarining genealogiyasi keltirilgan. Ya'niki, men buni Kanishkaga undan oldin Vima Katfinsga hukmdorlar kelyapti, o'sha o'rtada Vima To yoki Vima Tokto degan ism ham uchraydi. Ko'pchilik insonlar bugungi kunda mana shu Vima Tokto bu bugungi kunda biz noma'lum topolmayotgan o'sha Sotir Megas degan hukmdor degan fikrga kelishyapti. Bu jumladan ya'ni shu 2022 yil oxirida yana katta yangilik qildi. Hali bu fanda, hali ko'pchilik ilm fanda bu kirib kelgani yo'q. Bugungi kun Tojikiston hududida ham aynan mana shu Vima Tokto nomi yozilgan qadimgi baxtir tilidagi tosh, bitik tosh ham topildi. Bu hali Kushon podshohlar tangalari juda dolzarb, yechilishi lozim bo'lgan muammolardan biri ekanligini dalolat beradi. Undan keyingi davrlarda masalan yana bu yerda Sosoniylar tangasini olishimiz mumkin. Sosoniylar tangasi ham Kushonlarga taqlid qilinadi. Keyinchalik masalan 2-3 asr tangalarida asosan Kushon Sosoniy tangalarida hukmdor orqa tomonida esa muqaddas altar, otashparastlik dinini elementlaridan biri bo'lgan otashgoh, muqaddas olov yonib turadigan altar tasvirlanadi. Uning atrofida rohiblar va podshoh ko'plab hollarda tasvirlanadi. Bu o'sha vaqtda diniy e'tiqodlardan ham ma'lumot beradigan bo'lishimiz mumkin. Kushonlarda endi ikkita metalni aralashtirib ishlatish ham bor. Ya'ni masalan, misni masalan bronza aslida yoki bir qismiga o'rtasiga misning orasiga ozgina kumushni aralashtirib
یا باس مخلب قارب تخلب کوی اند مخلشلر بارم کوشان دن کین این تنگلر مزنا ازبکستان خودده اما ارتا آسیا داره که تنگچلیک تنگ پول مناسبات لارن تاریخی که نظر داشت لیگیم بوسه گیند کوشان لردن براس کین بوسیم چاش واخاسته ده یا که جنوبی خزاستان من اطرار سایرم چیم کین اطراف لرنیم ازشیگال که بری یک دولت پولیاتو و کوش بانچ نیگز دولت خانگ دولت ده Qanq davlat milotdan oldingi 2-chi milodiy 3-chi deymiz 500 yil hatto qo'shonlardan ham ko'proq hukm surgan davlat ularning tangalari hozirgacha faqat bronza ya'ni mis jezdan qilingan tangalari topiladi ko'proq mana Toshkent viloyatidagi qadimiy o'sha shahar qoldiqlarini qazganimizda chiqadi yoki Qozog'istonning janubidan ham biroz topilib turadi lekin ko'pchiligi mana Toshkent hududiga to'g'ri keladi Qanq davlatining tangalari deb aytishimizga sabab o'sha ularning tamg'asi yoki ularning o'sha qiyofasiga qarab Qanq davlati ham ko'shonlar bilan deyarli bir vaqtda yashagan O'rta Osiyoning asosan shimoliy qismlarini o'z ichiga olgan hatto kuchaygan paytda butun Zarafshon o'sha Samarqand atrofi Buxoro Xorazmni ham o'z ichiga olgan 5ta Toshkent markazli bo'lib 5ta hukmdorlikni o'zini qamrab o'zining chegaralariga hududida qamrab olgan davlat bo'lgan Ular ham tangalar zarb qilgan edi bu 3-chi 4-chi asr tangalarini ko'proq o'sha Qanq tangalari deymiz Sug'di yozuvda endi Qo'shon tangalarda yozuvlar ko'proq o'sha Baxtri yozuvda Yunon yozuv asosidagi Baxtri yozuvda bo'lsa bularnikida endi Sug'di yozuv bor nega endi Sug'di yozuvda sababi aynan Qanq davlatiga qo'shni bo'lgan mana Ustroshona deymiz Sug'd Samarqand Buxoro deymiz bu yerda asosan Sug'di tilda Sug'di yozuvda tanga zarb qildirish va greklar davri bilan garchi ularni ketadigan bir 500 yillik o'tmishiga ega bir sug'di tangachilik tizimi bor edi shulardan ta'sir olgan holda ularga taqlid qilingan holda demak ular ham o'zining tangalarini zarb qiladi lekin ularda endi mana grek ta'sirini uncha ko'rmaymiz yoki hind lar yuradi lekin keng yoyilgan qarashga ko'ra bu o'sha Lidiya hukmdorlari bo'lsin yoki Ahamoniylar bo'lsin Yunonlar bo'lsin tangalarni dumaloq qilib zarb qilishda maqsad bu agar to'rtburchak qilib tangani masalan metal har doim ham qimmatbaho hisoblangan oltin bo'ladimi kumush bo'ladimi mis bo'ladimi uni qalin metal lavhalarni yasab olib ustiga uni to'rtburchak qilib qirqib nima qilsa oson tushardi tangalarni tasvir tushirish ham yozuvni yozish ham lekin to'rtburchak qilgan paytda endi insonlarning turli odamlar qo'lida yuradi tanga shunda metalni u yog'idan bu yog'idan kesib qolib tanga oxiri bir juda kichik nimaga aylanib qolishigacha olib kelinganda shunaqa holatlarni ham ko'ramiz to'rtburchak tangalarni judayam tirnoqdagina holatga tushib qolganini ko'ramiz ya'ni metalni kesib olgandan keyin uni eritib qaytadan boshqa maqsadda ishlatish mumkin bo'lganda shuning uchun tangalar tez tez muomalada yaroqsiz holga kelib qolavergan shuni o'ylagan holda ongli ravishda tangalarni dumaloq qilsa yana dumaloq qilgan paytda ham chetlariga bezaklar qo'yib chiqishadi shularni evaziga tangalar insoniyat rivojlangan sari iqtisodiy madaniy jihatlari saviyasi o'sgan sari pullarga bo'ladigan hujumni oldini olishga harakatlar bo'lgan buni aynan hukmdorlar davlat kuzatgan nazoratga olgan holda har doim pul islohotlari o'tkazgan paytda shu yangi bir narsalar ishlanmalar joriy qilganda xitoyliklar juda ham tadbirkor juda ham ishbilarmon xalq qadimdan bilasiz xitoyliklar mana shu yerda ham aqlli yo'l tutgan qarang tangani dumaloq qilyapti dumaloq deganda ham o'rtasini to'rtburchak qilib qo'yyapti standart qilib o'rtasini to'rtburchak qilishdan maqsad birinchidan metalldan iqtisod qilyapti ikkinchidan tangani olib yurish ham o'sha paytda oson ish bo'lmagan ya'ni ba'zan o'g'rilar uni nimasini kesib ketish hollari bo'lgan masalan belbog'iga tugib yurgan paytda yoki qo'yniga solib yurgan paytda qopchiqqa solib shuni bilgan holda bular
o'sha ipga yoki metaldan zanjirlar qilib, o'sha tangalarni o'rtasidan o'tkazib, ipga bog'lab tizib yurgan. Ba'zan o'sha tangani o'g'rilar shuni ham bilgan holda mana o'sha ipini bildirmay kesib ketsa, tangalar sochilib ketib pastga nimaga bozorda bo'ladimi, birorta ko'chada bo'ladimi, talon-toroj qilish holatlari ham bo'lganda. Har bir asrning o'z hukmronlik davrlari, sulolalari bo'lgan. Ular esa o'z qudratini tangalarda tasvirlashgan. Bu bilan o'sha o'lkaning hududi, siyosati ifoda etilgan va oldi-berdi munosabatlari shakllantirilgan. Arxeologik topilmalar orasida tangalargina o'z davri podshohlari haqida aniq ma'lumotlarni bera oladi. Biz esa keyingi dasturlarimizda ham tangalar tarixi haqidagi fikrlarimizni davom ettiramiz.